Hoş. Günlüğü bir saat deydi bana. Yarım saat değil mi? Uygur avazı geçti. Hem de günü çıktı. Mana. Dedi o. Vay. Ağzın kısmı vay bademhan. Bir bademhan. Bir nerede okudunuz değil? Kayıt şundak yazıptı. Nerede okudaysa? Ötkende millesinin evlenen mezirde. Хотунлар şundak deydi. Mana. Хотунлар деген болsa onun çokum болады. Mana görüp kalasız. Падамхан. Oğlum da olsun. Немеле? Hele bizning Ahmadjon Sharipov degan yigitni Nazarboyev o'zi qabul qildi deydi. Mana. Bir bademhan. Şuna bir gapni anlaydım. İni qaraq bilsiniz, ipirma yani Mamievы var ekan. Men bu şu zıvır geçip bilme qara. Ötkende bir çayda ini qaraq qilgan bir xotin itpedi qaraq. Mana. Qani aytma. Хотунлар degan bo'lsa, uning hammasi qo'ras. Şunun bilan Ahmadjonni shunday yaxshi qarashib deydi. İşikten kirishigila xilli ko'z yosh chiqdi deydi qaraq. Mana. Vi. Ahmadjonning tozimi ko'ngli yumshoq balo deydi. O'zini tutamabdi da. O'zini tutamay Nazarboyevni quchuq tashlab ketdi deydi. Mana. Podsho bilan quchoqlashgan ekan. Ahmadjon baxtli bo'ladi ama. Keyin. Keyinchi Sara Nazarboyevaning shunday odamlarga chiqqan deydi. Mo'shu endi turli saylab bor. Qizdan bisi bo'g'ot tutdi deydi qarab. Mana. Rost. Shundoq bir gapni angladim. Badamxon. Pulning oqsidan atgan choy totibdi deydi. Rasmiy. Yigitni qarab. Rassom aka, aytdi, chelakdan bir to'da non asibdi deydi qarab. Mana. Vi. Shuncha mehmon qilgan bo'lsa, talay gapni qilib ulguribdi-da Ahmadjonni. Uyga kelib qada, birinchi qo'ndirib
izdigan bo'ladi. Vay, demem Patamxon, demem. Ey, aralash Nikolaning köpek kitobini ko'ramsiz? Futtur kaginiga qizmi beryapmiz? Futtur kaginiga qiz beryapmiz, Patamxon. Hey, mashinani bo'lgan bo'lsa, ya'ni 50-70 yilga uni ushtimiz quriydi-ku, Xatamxon. Quriydi. Ey, Patamxon. Bu siz bilan biz yashaganimizda yashab bo'ldik. Bu hozirgi zamon bu yoshlarning o'zlari bilishadi. Bizdan bergan oq sutimizni oqlaymiz desa, ana, bo'lsa keyin tumshuq yegan biroqli bo'ladi-da. Dema.